Mamlakatimiz hayotida ro'y berayotgan eng so'nggi voqea hodisa tafsilotlari bilan efirda taftishuz informatsion dasturi. Assalomu alaykum. Navoiyda Cobalt rusumli avtomobil haydovchisi uxlab qolib, qarama-qarshi yo'lda harakatlanib kelayotgan yuk mashinasi bilan to'qnashdi. Yo'l transport hodisasi oqibatida Cobalt haydovchisi va uning yonidagi yo'lovchi voqea joyida vafot etgan. Qayd etilishicha, yo'l transport hodisasi joriy yilning 27-iyun kuni soat 14:30 da Navoiy viloyati Qo'nimex tumanidan o'tgan A379 yo'lining Navoiy Zarafshon uchquduq yo'nalishida sodir bo'lgan. Hozirda mazkur hodisa yuzasidan tuman ichki ishlar bo'limi tomonidan tergov harakatlari olib borilmoqda. Joriy yilning 28-iyun kuni soat tonggi 5:40 Jizzax viloyati Jizzax shahri Sangzor mahalla fuqarolar yig'ini Azimov ko'chasida joylashgan avtomobillarga gaz to'ldirish shoxobchasida yong'in kelib chiqdi. Viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasiga kelib tushgan ma'lumotga ko'ra, shoxobchadagi Matiz hamda Nexia rusumli avtomobillarga gaz to'ldirish jarayonida texnika xavfsizligi qoidalariga rioya qilinmagani bois yong'in kelib chiqqani ma'lum bo'ldi. Mazkur hodisa yuzasidan Jizzax viloyati favqulodda vaziyatlar boshqarmasi yong'in qutqaruv guruhi zudlik bilan voqea joyiga yetib kelgan. Olib borilgan tezkor harakatlar natijasida yong'in o'z vaqtida o'rab olinib, qisqa fursat ichida bartaraf etilgan va ushbu holatda jabrlanganlar va halok bo'lganlar aniqlanmagan. Samarqand shahrida 26-iyun kuni fuqaroni tibbiyot institutiga o'qishga kiritib qo'yish uchun 7000 dollar talab qilgan o'quv markazi rahbari qo'lga olindi. Mazkur holat yuzasidan Oqdaryo tuman ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'linmasi tomonidan Jinoyat kodeksining 168-moddasi 3-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Afg'onistonning yana 47 nafar fuqarosi O'zbekiston chegarasini buzdi. 27-iyun kuni 44 kishidan iborat Afg'oniston chegara qo'shinlari va mahalliy qurolli guruh vakillari Sho'rtepa tumani hududida O'zbekistonning davlat chegarasini buzgan. 26-iyun kuni, ya'ni bir kun avval, chegaraning ushbu qismida qo'shni mamlakat kuch ishlatar tizimlari 3 nafar fuqaroning mamlakat hududiga kirib kelishi holati qayd etilgan. O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligi barcha Afg'oniston fuqarolari o'z vataniga qaytarilganligini bildirgan. Surxondaryodagi elektr podstantsiyalardan birida yong'in sodir bo'ldi. Ma'lum bo'lishicha, voqea Termiz shahar Tuproqqo'rg'on mahalla fuqarolar yig'ini Denov ko'chasida sodir bo'lgan. Ta'kidlanishicha, ushbu ko'chada joylashgan elektr podstantsiyalar hududidagi transformatorlarning birida yong'in yuzaga kelgan. Voqea joyiga Termiz shahar favqulodda vaziyatlar bo'limining 2 yong'in qutqaruv ekipajlari yetib borgan. Shuningdek, ekipaj hodisa joyiga 12:08 da yetib borib, 12:18 da to'liq o'chirilgan. Hodisada jabrlanganlar va halok bo'lganlar yo'q. Hozirda yong'in kelib chiqish sababi va keltirilgan zarar miqdori aniqlanmoqda. Dasturimiz orqali sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz hozircha shular. Xayr, salomat bo'ling.